Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar, kanalimizda xush ko'rdik. Mana bugungi videomizda men sizlarga 1 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun mana shunday issiqqina penetkaning to'qilishini ko'rsatmoqchiman. Penetkamizning tag qismi 2 qavatli bo'ladi. Xohlasalaring 1 qavatli qilib to'qishlaring ham mumkin. Bo'yiga 12 sm. Mana demak, azizlar, to'qishni xohlovchilar bo'lsa, birgalikda men bilan to'qishlari mumkin. Mana bu penetkani to'qish uchun bizga 2 xil rangdagi ip kerak bo'ladi. Mana qolgan iplarim bor edi. Mana shu ipdan foydalanib to'qiyman. Va har doimgidek 3-raqamli kruchok. Bu 100 grammlik ipda 300 metr, ipim ingichkaroq. Demak, to'qishni boshladik. Har doimgidek birinchi penetkamizning tag qismini to'qib olamiz. Buning uchun hozir 18 ta zanjir to'qib olishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4 17 18 ta zanjirlarni to'qidim. Endi birinchi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiladi. Endi o'rtadagi mana shu 2 ta zanjirni tashlab, 3-zanjirimiz ichidan biz 2 ta bir nakilli ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana bitta, xuddi mana shu 3-zanjirimiz ichidan ikkinchi bir nakilli ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana. Endi mana bu har bitta zanjirlarimiz ichidan biz bittadan bir nakilli ustunchalarni to'qib olamiz. Bu ustunchalarimiz soni 16 ta bo'lishi kerak. Mana hozir ikkinchi ustunchamizni to'qidim. Keyingi zanjirimiz ichidan 3-ustuncha. Keyingisidan 4-ustuncha. Keyingisidan 5-ustuncha. Qatorimiz oxirida bitta zanjir qolguniga qadar mana shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. 15 va 16-ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana birinchi yon tomonda 16 ta ustunchalar to'qib olindi. Endi qator oxirida bitta zanjirimiz qoldi. Mana shu zanjirimiz ichidan biz 5 ta nakilli ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 1 xuddi mana shu zanjirimiz ichidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. 3-ustuncha. 4-ustuncha va 5-ustuncha. Mana. Endi bu ikkinchi yon tomonida ham har bitta zanjirlarimiz ichidan bittadan nakilli ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Bu ustunchalarimiz soni ham 16 ta bo'lishi kerak. Demak, mana birinchi ustunchamiz, keyingi zanjirimiz ichidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. 3-ustuncha, 4-ustuncha, 15-ustunchamiz va 16-ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana ikkinchi tomonda ham, yon tomonda ham 16 ta ustunchalar to'qib olindi. Endi mana bu qator boshida biz bitta zanjirimiz ichidan 2 ta nakilli ustunchalarni to'qib chiqargandik. Xuddi mana shu ustunchalarimiz tagidan biz yana 2 ta nakilli ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana birinchisini to'qidim. Mana ikkinchi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan 2 ta zanjirimizning ikkinchisiga birlashtiruvchi petla bilan bu qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Mana birinchi qatorni to'qib chiqdik. Endi ikkinchi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, birinchi ustunchamiz ustidan biz 2 ta nakilsiz ustunchalarni to'qiymiz. 1, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan yana bitta ustuncha. Keyingi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Demak, mana boshidagi 2 ta ustunchalarimizning har birining ustidan 2 tadan nakilsiz ustunchalar bilan to'qib chiqdik. Endi 7 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. Har bitta ustunchalarimiz ustidan biz bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Ikkinchi ustuncha, 3-chi, 4-chi,
beshinchi nakitsiz ustuncha, 6 va 7 ustunchamizni to'qidik. Endi o'rtada ikkita yarim ustunchalar to'qiladi. Mana bitta, ikkita, mana ikkita yarim ustunchalarni to'qiganimizdan so'ng endi 7 ta bir nakili ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 va 7 ustunchamizni mana to'qib chiqdim. Endi mana bu oldingi birinchi qatorda biz oxirgi zanjirimiz ichidan biz 5 ta ustunchalarni to'qib chiqargandik. Endi mana shu 5 ta ustunchalarimizning har birining ustidan biz ikkitadan nakilli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ham mana ikkita ustunchalarni to'qidim. Keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustuncha to'qiladi. Uchinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni to'qiymiz. To'rtinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar to'qiladi. Va oxirgi 5-chi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni to'qib qo'yamiz mana. Demak, endi bu aylana joyida ustunchalarimiz soni 10 ta bo'ldi. Endi bu ikkinchi yon tomoni ham xuddi mana bu birinchi yon tomondek to'qiladi. Demak, biz hozir boshida 7 ta bir nakilli ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. 1 har bitta ustunchalar ustidan faqat bittadan ustunchalarni to'qib boramiz. Mana ikkinchi ustuncha, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi va 7 nakilli ustunchalarni to'qidim. Endi o'rtada ikkita yarim ustuncha to'qiladi. Bitta yarim ustuncha, ikkinchi yarim ustunchamizni to'qiymiz. Endi 7 ta nakitsiz ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 ta nakitsiz ustunchalarni to'qidim. Endi qator oxirida ikkita zanjir qoldi. Ikkita ustunchalarimiz qoldi. Har bir ustunchalarimiz ustidan biz ikkitadan nakitsiz ustunchalarni to'qiymiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qidim. Ikkinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qidim. Endi qatorni ko'tarish uchun to'qigan bitta zanjirimizning ichiga birlashtiruvchi petля bilan bu ikkinchi qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Mana ikkinchi qatorni ham to'qib chiqdik. Endi uchinchi qator. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir. Endi mana bu qatorimiz boshida 4 ta ustunchalarimiz bor. Mana shu 4 ta ustunchalarimizning har birining ustidan biz ikkitadan nakilli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni to'qidim. Keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalar to'qiladi. Uchinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar va to'rtinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Endi birinchi yon tomonda har doimgidek 16 ta ustunchalarimiz bor. Har birining ustidan biz faqat bittadan nakilli ustunchalardan to'qib chiqamiz. 2 3-chi 4-ustuncha
15 va 16 ustunchamizni mana to'qib chiqdim. Endi oldingi qatorda mana bu aylana joyida ustunchalarimiz soni 10 ta bo'lganda, endi yana har bitta mana shu 10 ta ustunchalarimiz ustidan biz yana ikkitadan nakilli ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Birinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar to'qiladi. Ikkinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni to'qiymiz. Uchinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustuncha. To'rtinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita. Beshinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar to'qiladi. Oltinchi ustunchamiz ustidan ham, yettinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni to'qiymiz. 1 2 8-chi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar. 9-chi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar va oxirgi 10-chi ustunchamiz ustidan ham ikkita nakilli ustunchalarni mana to'qib chiqdik mana aylana joyida. Endi ikkinchi yon tomonida ham 16 ta yakka ustunchalar to'qiladi. Har bitta ustunchalarimiz ustidan faqat bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. 1 2 3 4 15 va 16-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Qator oxirida 4 ta ustunchalarimiz qoldi. Har bitta ustunchalarimiz ustidan biz ikkitadan bir nakilli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ikkita ustuncha. Ikkinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustuncha. Uchinchi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar va oxirgi 4-chi ustunchamiz ustidan ham ikkita ustunchalar to'qiladi. Mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan mana bu 3 ta zanjirimizning 3-chisiga birlashtiruvchi petля bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu 3-chi qator va oxirgi 4-chi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir. Endi 5 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 ta. 6-chi ustunchamiz ustidan biz ikkita nakilsiz ustunchalarni to'qiymiz. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan yana bitta to'qib qo'yamiz. Endi mana bu birinchi yon tomonimizdan biz 22 ta nakilsiz ustunchalarni to'qib chiqamiz. Har bitta ustunchalarimiz ustidan faqat bittadan nakilsiz ustunchalar to'qiladi. Mana bu 3-chi nakilsiz ustunchamiz, 4-chi, 5-chi, 21, 22 ta nakilsiz ustunchalarni to'qidim. Endi keyingi mana bu ustunchamiz ustidan biz ikkita nakilsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana birinchisini to'qidim. Xuddi mana shu ustunchamiz ustidan yana bitta to'qib qo'yamiz. Endi o'rtada 10 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. Mana. Endi keyingi ustunchamiz ustidan biz yana ikkita nakilsiz ustunchalarni to'qiymiz. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan yana bitta ustuncha to'qib qo'yamiz. Endi ikkinchi yon tomonimizda ham 22 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4
5, 21, 22. Endi keyingi mana bu ustunchamiz ustidan biz ikkita naketsiz ustuncha to'qiymiz. Mana birinchisini to'qidim, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan yana bitta ustuncha to'qib qo'yamiz. Endi qator oxirida 5 ta naketsiz ustunchalar to'qiladi. 1, 2, 3, 4, 5. Qatorni ko'tarish uchun to'qigan mana bu bitta zanjirimizning ichiga birlashtiruvchi petlar bilan bu qatorimizni mana birlashtirib qo'yamiz. Mana oxirgi 4-qatorni ham to'qib chiqdik. Endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Endi tag qismini biz hozir o'lchab ko'ramiz. Mana 12 sm chiqdi. Demak, 1 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimizga to'g'ri keladi. Xuddi mana shu tarzda biz yana bitta mana shunday pinetkamizning tag qismini to'qib olishimiz kerak bo'ladi, chunki 2 qavatli qilib to'qiymiz. Xohlasalaring faqat 1 qavat qilib to'qsalaring ham mumkin, lekin men 2 qavat qilib to'qiyman. Mana endi biz bu ikkala tag qismini birlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Endi bu ikkala tag qismi qochib ketmasligi uchun mana bu o'rtasidan ham birlashtiruvchi petlar bilan birinchi to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu o'rtasidan to'qiladi. Mana bu ikkinchi tomoni ham mana bu o'rtasidan to'qib boriladi. Ipimizni tortib chiqaramiz. İkinci petlamizni ham mana tortib chiqarib oldim. Endi birlashtiruvchi petlar bilan to'qib qo'yamiz. Yana ko'chog'imizni bu orqa tomondan o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va birinchi petlamiz ichidan ikkinchi petlamizni chiqarib olamiz. Mana to'qib chiqdim. Endi ipimizni qirqib olamiz. Va bu iplarimizni mana bu ichki tomoniga o'tkazib yashirib qo'yamiz. Igna yordamida tikib olsalaring ham bo'ladi. Lekin men doim krючок yordamida mana shunday birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib to'qib qo'yaman. Mana bunisini ham ichki tomoniga yashirib qo'yamiz. Endi hozir biz aylanasiga mana bu ustunchalarimiz ichidan birlashtiruvchi petlar bilan yana to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bu birinchi tag qismi bilan ikkinchi tag qismining mana bu ustunchalari bir-biriga har doim to'g'ri birlashtirib to'qib borilishi kerak bo'ladi. Orada bu ustunchalarimiz qolib ketmasin. Demak, birlashtiruvchi petlar bilan to'qib boramiz. Iloji boricha mana shu birlashtiruvchi petlarimizni bo'shroq qilib to'qib boramiz. Mana birinchi ustunchalarimiz orasidan ipimizni tortib chiqaramiz va birlashtiruvchi petlar bilan to'qib qo'yamiz. Endi mana bu tomondagi, keyin esa bu ikkinchi tomondagi ustunchalarimiz orasidan ko'chog'imizni kirgizib ipni tortib chiqaramiz va birlashtiruvchi petlar bilan to'qib qo'yamiz. Endi keyingi ustunchalarimiz
orasidan mana krючогimizni o'tkazib ipimizni tortib chiqaramiz va birlashtiruvchi petля bilan to'qib qo'yamiz. Mana shu tarzda har bitta ustunchalarimiz ustidan orasidan krючогimizni o'tkazib birlashtiruvchi petляlar bilan birlashtirib to'qib olamiz. Bu petляlarimiz soni 72 ta bo'lishi kerak. Shunga ham albatta ahamiyat beringlar. Ustunchalarimiz soni, petляlarimiz soni 72 ta bo'lishi kerak. Aylanasiga hozir ko'rsatib o'tganimdek to'qib chiqasizlar. Mana aylanasiga birlashtiruvchi petля bilan to'qib chiqdim. Endi ipimizni qirqib olamiz. Bu petляlarimiz soni hozir aytib o'tganimdek 72 ta bo'ldi. Demak, endi mana bu ortiqcha ipimizni bu tomoniga o'tkazib yashirib qo'yamiz. Mana pinetkamizning tag qismi tayyor bo'ldi. Endi tepa qismini to'qiymiz. Tepa qismini to'qish uchun biz mana shu petляlarimiz ichidan ustunchalarni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana demak, to'qishni biz mana bu joydan boshlaymiz. Mana petляmiz ichiga krючогimizni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz. Va ikkita zanjir to'qiladi. 1, 2. Xuddi mana shu zanjirimiz tagidan, mana shu petляmiz ichidan biz birinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bir nakili ustunchalar bilan to'qiymiz. Endi mana keyingi ikkinchi zanjirimiz ichidan, petляmiz ichidan krючогimizni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va ikkinchi nakili ustunchamizni to'qib qo'yamiz. To'qish jarayonida mana bu ipimizni yashirib ketamiz. Endi keyingi petляmiz ichidan biz yana krючогimizni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz va uchinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petляmiz ichidan yana krючогimizni o'tkazib, ipni tortib olamiz va keyingi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana bu birinchi qatorning to'qilishi sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Demak, har bitta mana shu petляlarimiz ichidan biz bittadan nakili ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana shu ustunchalarimiz soni 35 ta bo'lguniga qadar to'qib chiqasizlar. Keyin esa biz mana bu o'rtada bitta ustunchamizni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, hozir biz 35 ta ustunchalarni mana bu o'rtasigacha to'qib chiqamiz. O'rtasigacha to'qib keldim. 35 ta ustunchalar bilan. Endi mana shu o'rtada bitta ustunchani qisqartirib olamiz. Demak, mana bitta nakit ilib oldim. Mana bu birinchi petляmiz ichidan ipni tortib chiqarganimizdan so'ng mana petlyadagi boshidagi ikkita petляmiz ichidan ipni chiqaramiz. Keyin esa oxirigacha to'qimaymiz. Bitta nakit ilib olamiz. Yonidagi petляmiz ichidan krючогimizni kirgizib, ipni tortib chiqaramiz. Mana 4 ta petля hosil bo'ldi. Endi krючогimizdagi boshidagi ikkita petляmiz ichidan chiqaramiz ipimizni, keyin esa 3 tasidan. Mana ikkita petляdan bitta ustuncha to'qib chiqarib oldik. Demak, bitta ustunchamiz qisqartirib olindi. Endi bu birinchi qatorda ustunchalarimiz soni 71 ta qoladi. Endi qator oxirigacha yana 35 ta ustunchalarni har doimgidek to'qib qo'yamiz. Har bitta mana bu petляlarimiz ichidan bittadan nakili ustunchalar to'qib olinadi.
Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Endi mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimizning ikkinchisiga birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana endi bu ikkinchi qatorni biz bitta qabariq ustuncha, bitta yassi ustunchalar bilan to'qib boramiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir, bitta nakit ilib olamiz. Demak, mana shu birinchi mana bu ustunchamiz orasidan, endi bu ustunchalar mana bu ustunchalar ustidan to'qib chiqarilmaydi, ustunchalar orasidan to'qib chiqariladi mana. Mana bu joyda birinchi ustunchamiz bor. Mana shu birinchi ustunchamiz orasidan kruchogimizni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va qabariq ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Bu qabariq ustuncha deyiladi. Bitta nakit. Endi keyingisi yassi ustuncha bo'ladi. Kruchogimizni biz endi to'qimamizning orqa tomonidan ikkinchi ustunchamiz orasidan o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va bu ustunchamiz to'qib olinadi oxirigacha. Bu yassi ustuncha bo'ladi. Qabariq ustunchamiz to'qimamizning old tomonidan to'qib chiqariladi mana. To'qimamizning old tomonidan keyingi ustunchamiz orasidan kruchogimizni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va bu ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi yassi ustuncha bo'ladi. Endi to'qimamizning orqa tomonidan mana keyingi ustunchamiz orasidan o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi yana qabariq ustuncha bo'ladi. To'qimamizning old tomonidan to'qib chiqariladi. Keyingisi esa yassi ustuncha. Bu to'qimamizning orqa tomonidan kruchogini o'tkazib to'qib qo'yamiz. Mana sizlar, bu qatorimizning to'qilishi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qatorimiz oxirigacha mana shunday bitta qabariq ustuncha bilan, bitta yassi ustuncha bilan. Mana yassi ustunchamiz to'qimamizning orqa tomonidan ustunchamiz orasidan o'tkazilib to'qiladi. Qabariq ustunchamiz esa to'qimamizning old tomonidan kruchogimizni o'tkazib, ustunchamiz orasidan o'tkazib to'qib qo'yamiz. Mana qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Qator oxirida qabariq ustuncha bilan to'qib tugatiladi mana. Endi bu qatorni birlashtirish uchun mana qator boshida ikkita zanjir to'qiganmiz. Mana shu ikkinchi zanjirimiz ichiga birlashtiruvchi petla bilan bu qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Yana bir bor eslatib o'taman, ustunchalarimiz soni 71 ta. Eslaringda bo'lsa, birinchi qatorni to'qishda mana bu uch qismida bitta ustunchani qisqartirgandik. Mana shu hisobiga ustunchalarimiz soni 71 ta qolgan. Mana ikkinchi qatorni ham to'qib tugatib oldik. Endi uchinchi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Bu ikkinchi qator, uchinchi qatorimiz ham xuddi ikkinchi qatordagidek to'qiladi. Mana bu qabariq ustunchalarimiz ustidan qabariq ustuncha bilan, yassi ustunchalarimiz ustidan yassi ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Demak, birinchi ustunchamiz bu qabariq ustuncha edi. To'qimamizning old tomonidan ustunchamiz orasidan kruchogni o'tkazib, birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisi yassi ustuncha bu. To'qimamizning orqa tomonidan kruchogni o'tkazib, bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi qabariq ustuncha. Demak, qabariq ustuncha bilan to'qiladi. Keyingisi esa yassi ustuncha. Yassi ustunchamiz ustidan yassi ustuncha bilan to'qiymiz. Mana shu tarzda bu uchinchi qatorni ham to'qib chiqamiz. Bitta qabariq ustuncha, bitta yassi ustunchalar bilan. Mana qator oxirida yana bitta qabariq ustunchamizni to'qiymiz va qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimizning ikkinchisiga birlashtiruvchi petla bilan qatorimizni birlashtirib qo'yamiz mana. Demak, 3 qator to'qib chiqdik. Endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Mana endi biz pinetkamizning 3 qismini to'qishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana shu o'rtadagi 33 ta ustunchalarni mana ajratib oldim. Mana shu birinchi belgilab olgan joyimizdan boshlab to'qishni davom ettiramiz mana. Birinchi ustunchamiz ustidan ipni o'tkazib, bitta zanjir to'qib qo'yamiz. Bu 33 ta ustunchalarimizni biz mana bu tarzda to'qib chiqamiz. Demak,
mana shu birinchi ustunchamiz orasidan krючокni o'tkazib, mana to'qimamizning faqat orqa tomonidan mana krючокni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Endi keyingi ustunchamiz orasidan ham mana to'qimamizning faqat orqa tomonidan krючокni o'tkazib olamiz. Mana ustunchamiz orasidan o'tkazib, ipni tortib olamiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Keyingi ustunchamiz orasidan ham mana krючокni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va nakitsiz ustuncha to'qiladi. Keyingi ustunchamiz ham mana to'qimamizning orqa tomonidan krючокni o'tkazib, ustunchamiz orasidan ipni tortib chiqaramiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Mana har bitta ustunchalarimiz orasidan bu nakitsiz ustunchalar to'qib chiqariladi. Mana to'qimamizning orqa tomonidan mana krючокni o'tkazib, keyin esa ustunchamiz orasidan o'tkazamiz bu krючокimizni va ipni tortib chiqaramiz. Mana shu tarzda 33 ta ustunchalarimizni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. O'ttiz ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz va oxirgi ustunchamiz mana bu belgilab olgan joyimizdan to'qib chiqariladi. Mana bu 33-chi ustuncha bo'ladi. Demak, 33 ta nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqdik. Endi qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir, to'qimamizni aylantirib, bu qatorimiz mana bu tarzda to'qib chiqiladi. Demak, har bitta ustunchalarimiz orasidan bittadan ustunchalarni biz tashlab to'qib ketamiz. Demak, mana bu birinchi ustuncha bo'ldi. O'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan ikkinchi nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Yana o'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan uchinchi nakidli ustuncha to'qiladi. O'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan to'rtinchi nakidli ustunchamizni to'qiymiz. O'rtada bitta ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan 5-chi ustuncha. Demak, har bitta ustunchalarimiz orasidan bittadan ustunchani tashlab, bu qatorimizni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Shunda ustunchalarimiz soni 17 ta bo'ladi. Demak, mana o'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha, yana o'rtada bitta ustunchamizni tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha, o'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan 16-chi ustunchani to'qiymiz. O'rtada bitta ustunchani tashlab, oxirgi ustunchamiz ustidan 17-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana bu qatorda ustunchalarimiz soni 17 ta bo'ldi. Endi qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, to'qimamizni aylantirib olamiz. Endi bu qatorimiz ham xuddi birinchi qatordagidek to'qiladi. Demak, ustunchalarimiz orasidan to'qib chiqaramiz bu nakitsiz ustunchalar bilan. Mana bu birinchi ustuncha hisoblanadi, bunisi esa ikkinchi ustuncha. Uchinchi ustunchamiz orasidan ham krючокni o'tkazib, nakitsiz ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingi ustunchamiz mana orasidan krючокni o'tkazib, ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Har bitta 17 ta ustunchalarimiz orasidan nakitsiz ustunchalar bilan bu 3-chi qatorimizni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi.
krючogini ko'rib turibsizlar. To'qimamizning orqa tomonidan o'tkazib, keyin esa ustunchamiz orasidan o'tkazib olib, ipni tortib, nakitsiz ustuncha to'qiladi. Mana bu 16-ustuncha. Endi mana bu joyda qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimiz bor. Mana shu ikkinchi zanjirning ichidan biz 17-ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir, to'qimamizni aylantirib, bu qatorda ham endi o'rtada bittadan ustunchalarni tashlab, ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana bu zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Bu birinchi ustuncha bo'ladi. Keyingi ustunchamizni tashlab, yonidagi mana bu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamiz to'qiladi. Keyingi ustunchamizni tashlab, yana yonidagi ustunchamiz ustidan uchinchi ustunchamizni to'qiymiz. Yana o'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan to'rtinchi ustuncha to'qiladi. O'rtada yana bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha. Mana shu tarzda to'qishimiz kerak bo'ladi. Bu qatorda ustunchalarimiz soni 9 ta bo'ladi keyin. O'rtada bittadan ustunchalarni tashlab to'qiganimiz hisobiga bu qatorda ustunchalarimiz 9 ta qoladi. Mana o'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan 8-ustuncha va o'rtada bitta ustunchani tashlab, mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizning ichidan, ikkinchi zanjirining ichidan oxirgi 9-ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bu qatorda mana ustunchalarimiz soni 9 ta qoldi. Endi to'qimamizni aylantirib, mana shu har bitta 9 ta ustunchalarimiz orasidan endi bittadan petyalarni to'qib chiqaramiz. Mana bu tarzdan. Demak, mana keyingi mana bu ikkinchi ustunchamiz ustidan bitta petya, yonidagi uchinchi ustunchamiz ustidan ham bitta, to'rtinchi ustunchamiz ustidan, keyingi ustunchamiz ustidan ham mana shu tarzda bittadan petyalar to'qib chiqariladi. Mana 9 ta petyalar to'qib chiqarildi. Endi mana shu 9 ta petyalar ichidan biz mana shu ishchi ipimizni tortib chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Mana 9 ta petya ichidan ipni tortib chiqarib oldik va mana shu joyga mustahkamlab qo'yamiz. Mana endi mana shu petyamizni mana bu tarzda tortib, kengaytirib, mana shu petyamiz ichidan pinetkamizni o'tkazib olamiz. Mana keyin esa ipimizni tortib mustahkamlab qo'yamiz. Endi biz hozir pinetkamizning tilchasini to'qiymiz. Buning uchun mana bu joydan biz 13 ta ustunchalarni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bu ipimizni qirqmaymiz. Mana bu tarzda mana bu joyga tortib kelib, keyin esa mana shu ipimizni krючок yordamida chiqarib olamiz. Mana bu ip juda ham tortilib ketmasin, bo'shroq qo'yamiz. To'qish jarayonida mana shu ipimizni yashirib ketamiz. Bitta zanjir to'qiladi. Demak, mana birinchi ustuncha, ikkinchi ustuncha, uchinchi ustuncha, to'rtinchi, beshinchi ustuncha, oltinchi ustuncha, yettinchi ustunchamiz mana bu o'rtasidan to'qib chiqariladi. Mana yettinchi ustuncha, sakkizinchi ustuncha, to'qqizinchi ustuncha,
10-chi, 11, 12 va oxirgi 13-chi ustunchamizni mana to'qib chiqdi. Mana 13 ta ustunchalar to'qib chiqarildi. Endi qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, to'qimamizni aylantirib, bu birinchi qator hisoblanadi. Endi ikkinchi qatorni to'qiymiz. Demak, mana shu to'qigan zanjirimiz tagidan birinchi nakitsiz ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Qolgan har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qiladi. Ustunchalarimiz soni hozir aytib o'tganimdek 13 ta bo'lishi kerak. Qator oxirida 13-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, 3-chi qator ham xuddi mana shu tarzda to'qib boriladi. Birinchi ustunchamiz mana shu to'qigan zanjirimiz tagidan to'qib chiqariladi. Qolganlar esa har bitta ustunchalar ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Nakitsiz ustunchalar bilan to'qib boriladi. Demak, bu hozir 3-chi qator. Endi yana 7 qator to'qib chiqqanimizdan so'ng sizlar bilan uchrashamiz. Demak, hammasi bo'lib 10 qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana 10 qator to'qib chiqdim. Endi oxirgi qatorni biz mana bu tarzda to'qiymiz. Oxirgi 10-chi qatorni to'qqanimizdan so'ng hech qanday zanjir to'qilmaydi. Qatorni ko'tarish uchun hech qanday zanjir to'qimaymiz. Mana to'qimamizni aylantirib, o'rtada bitta ustunchamizni tashlab, yonidagi ustunchamizdan boshlab biz yana nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana to'qib chiqdim. Endi mana bu joyda ham o'rtada bitta ustunchani tashlab, oxirgi ustunchamiz ustidan birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz mana. Mana pinetkamizning tilchasi ham tayyor bo'ldi. Ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Mana endi pinetkamizning yon tomonini to'qishni davom ettiramiz. To'qishni mana bu joydan boshlashimiz kerak bo'ladi. Demak, 3 qismini to'qishda biz mana bu yassi ustunchadan boshlab to'qigandik. Endi bu tomonni to'qishda mana shu qabariq ustunchadan boshlab to'qiymiz. Faqat endi bu tomondan emas, mana bu tomondan orqa tomoniga o'girib, demak bu qabariq ustunchamiz orqa tomondan yassi ustunchaga aylanadi. Demak, mana shu ustunchamizdan boshlab, ustunchamiz ustidan mana krючогimizni o'tkazib, mana shu joydan boshlab biz to'qishni boshlaymiz. Mana qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qiladi. Mana shu zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Bu keyingi qatorlar ham xuddi mana bu qatorlardagidek to'qiladi. Bitta qabariq, bitta yassi, bitta qabariq, bitta yassi ustunchalar bilan. Demak, mana keyingi ustunchamiz bu qabariq ustuncha ekan. Demak, qabariq ustunchamiz ustidan qabariq ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingi yonidagi ustuncha bu yassi ustuncha. Demak, to'qimamizning orqa tomonidan krючогimizni o'tkazib, bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi yana qabariq ustuncha. Demak, qabariq ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingisi esa yassi ustuncha. Mana to'qimamizning orqa tomonidan krючогimizni o'tkazib, bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Demak, hozir mana bu joygacha to'qib kelamiz. Mana bu joyda qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimiz bor. Mana shu joygacha to'qib kelamiz. Keyingi mana shu joyning to'qilishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, bitta qabariq, bitta yassi ustunchalar bilan to'qishni davom ettiramiz. Demak, mana bu joygacha yetib keldik. Mana o'rtada qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizni endi to'qimaymiz, tashlab ketamiz. Mana birin-ketin mana bu joyda hozir ikkita qabariq ustuncha bor. Bu tomondan qabariq ustuncha, bu tomondan esa bu ustunchalarimiz yassi ustuncha ko'rinishida bo'ladi. Demak, birin-ketin ikkita yassi ustunchalar to'qiladi. O'rtadagi to'qigan zanjirimizni biz to'qimaymiz, tashlab ketamiz. Mana bitta yassi ustuncha,
keyin esa yana bitta yassi ustuncha to'qiladi. Demak, mana shu joyda hozir ikkita yassi ustuncha to'qib olindi. Endi qolgan joyi har doimgidek to'qib boriladi. Demak, qabariq ustunchalarimiz ustidan qabariq ustunchalar bilan yassi ustunchalarimiz orasidan esa yassi ustunchalar bilan to'qib ketamiz. Mana demak, hammasi bo'lib bu qatorda ustunchalarimiz soni 38 ta chiqishi kerak. Oxirgi 38-ustunchamiz bu yassi ustuncha bo'ladi. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir, to'qimamizni aylantirib, bu qatorimiz ham xuddi mana shu tarzda to'qiladi, faqat oldingi qatorda mana bu joyda mana bu orqa tomon to'qishda ikkita yassi ustuncha to'qigandik, bu tomonda esa ikkita qabariq ustuncha hosil bo'ldi. Mana shu ikkita qabariq ustunchadan bitta qabariq ustuncha to'qiymiz. Demak, bitta ustuncha qisqartirib olamiz. Shunda bu qatorda ustunchalarimiz soni 37 ta qoladi. Demak, hozir mana shu joygacha to'qib kelasizlar. Keyin esa mana shu joyda bitta ustunchani qisqartirishni sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu zanjir ham ustunchalar hisobiga kiradi. Demak, bu birinchi ustuncha bo'ladi. Keyingi ustunchamiz yassi ustuncha ekan. Demak, yassi ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingisi qabariq ustuncha. Demak, bu ustunchamizni qabariq ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingisi yassi ustuncha. Keyingisi esa qabariq ustuncha. Mana demak, mana bu joyda ikkita birin-ketin qabariq ustunchalar to'qilgandi. Demak, mana shu ikkita qabariq ustunchadan bitta qabariq ustuncha to'qib chiqamiz. Demak, mana birinchi qabariq ustunchamiz orasidan ipni tortib, keyin esa ikkita petla ichidan chiqariladi. Oxirigacha to'qimaymiz. Yana bitta nakit, keyingi ikkinchi qabariq ustunchamiz orasidan ham ipni tortib chiqaramiz. Mana 4 ta petla bo'ldi. Ikkita petla ichidan to'qib chiqariladi, keyin esa 3 ta petladan. Mana ikkita qabariq ustuncha bitta qabariq ustunchaga aylandi. Demak, bitta qabariq ustunchamiz qisqartirib olindi. Qolgan ustunchalar yana har doimgidek bitta qabariq, bitta yassi ustunchalar bilan to'qiladi. Hozir aytib o'tganimdek, endi bu qatorda ustunchalarimiz soni 37 ta qoldi. Mana qator oxirigacha to'qib keldik. Mana bu joyda mana yassi ustunchamiz bor. Yaxshilab e'tibor beringlar, tashlab ketilmasin. Demak, bu 36-ustuncha bo'ladi. 37-ustunchamiz mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan mana bu joyda ikkita zanjirimiz bor. Mana shu zanjirimizning ikkinchisining ichidan to'qib chiqariladi 37-ustunchamiz. Mana shu orasida mana bu ustunchalar bor. Shunga e'tibor berib to'qib ketasizlar. Keyin esa har qatorda iloji boricha sanab turishlaring kerak bo'ladi. Demak, qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Bu qatorimiz ham xuddi oldingi qatordagidek yana to'qiladi. Ustunchalarimiz soni 37 ta bo'lishi kerak. Yana bir bor aytib o'taman. Mana bu birinchi ustuncha hisoblanadi. Keyingi ustunchamiz qabariq ustuncha. Keyingisi yassi ustuncha. Qolgan joyini o'zimiz mustaqil ravishda to'qishni davom ettiramiz. Qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldim. Mana bu joyda mana yassi ustunchamiz bor. Mana shu ustunchamiz yo'qolib qolmasin, ahamiyat beringlar. Demak, mana qolib ketmasin orada. Demak, mana hozir 35-ustunchamiz bu qabariq ustuncha. 36-ustunchamiz bu yassi ustuncha bo'ladi. To'qimamizning orqa tomonidan to'qib chiqariladi va 37-ustunchamizni biz mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimiz bor. Mana shu zanjirimiz ichidan to'qib chiqariladi. Mana shu orada ustunchalarimiz yo'qolib qolmasligi uchun ahamiyat berib to'qinglar. Ustunchalarimiz soni 37 ta bo'lishi kerak. Demak, qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Endi bu qatorimiz ham xuddi oldingi qatorlardagidek to'qiladi. Qabariq ustunchalarimizni qabariq ustunchalar bilan, yassi ustunchalarimizni yassi ustunchalar bilan qator oxirigacha to'qib chiqamiz. Bu qatorning to'qilishi ham xuddi oldingi qatorlardagidek, shuning uchun o'zimiz mustaqil ravishda to'qishni davom ettiramiz.
Oxirgi ustunchamiz mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizning ikkinchi zanjirimizning ichidan to'qib chiqariladi. Oxirgi 37 ustunchamiz mana. Mana endi bu petlamizni yana biroz mana bu tarzda kengaytirib, ichidan pinetkamizni o'tkazib, mana shu joyga mustahkamlab qo'yamiz. Endi mana bu orqa tomoniga yana o'girib olamiz. Mana bu ipimizni yana tortib, mana bu joygacha. Endi mana shu joydan boshlab to'qishni yana davom ettiramiz. Mana krючогimizni mana bu burchak qismidan o'tkazib, mana shu ipimizni tortib chiqaramiz. Qattiqroq, tarangroq tortib qo'ymanglar, sal bo'shroq tortinglar. Hozir endi biz mana shu ipimizni to'qish jarayonida yana yashirib ketamiz. Bitta zanjir to'qiladi mana. Endi bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Endi mana bu joyda mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirlarimiz bor mana bu joyda, mana bu joyda, keyin esa mana bu joyda. Endi mana shu har bitta mana shu ikkita zanjirimiz tagidan biz ikkitadan nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana bitta, xuddi mana shu zanjirimiz ichidan yana bitta to'qib chiqaramiz. Endi keyingi mana zanjirimiz ichidan ham ikkita ustunchalar to'qiladi. Bitta, ikkita. Keyingi mana bu zanjirimiz orasidan ham ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qib qo'yamiz. Mana shu ipni o'tkazish uchun teshikchalar bo'ladi. Demak, endi mana bu burchak qismida biz ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 1 2 mana. Endi qolgan ustunchalar to'g'ri to'qib boriladi. Nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Demak, har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana bu joygacha. Mana shu joyda sizlar bilan uchrashamiz. Mana endi mana bu joyda burchak qismida ham biz bitta petlamiz ichidan ikkita nakitsiz ustunchalar to'qib chiqaramiz. Endi mana bu joyda ham mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirlarimiz bor. Mana shu zanjirlarimizning ichidan ikkitadan nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqamiz. Keyingi mana bu ustunchamiz orasidan ham ikkita nakitsiz ustuncha. Keyingi mana bu ustunchamiz orasidan ham nakitsiz ustuncha to'qiladi. Ikkita, bittasini to'qidim. Ikkita. Mana demak, mana bu joyda ham mana 3 ta teshikcha hosil bo'ldi. Har bitta mana shu ustunchalarimiz orasidan ikkitadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qidim. Endi mana bu joyda bitta nakitsiz ustuncha, keyin esa mana bu joydan birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. To'qimamizni aylantirib, endi yana bir qator mana shu qator oxirigacha nakitsiz ustunchalar bilan to'g'ri to'qib chiqamiz. Demak, mana har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitsiz ustunchalar to'qib chiqiladi. Mana bu joylarini ham mana bu ustunchalarimiz ustidan ham mana shu joygacha har bitta ustunchalarimiz ustidan nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana oxirida mana bu joyga birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib to'qib qo'yamiz. Endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Mana pinetkamiz tayyor bo'ldi. Endi bu pinetkamizning old tomonini bo'ylash uchun bizga mana bunday ip kerak bo'ladi. Bu ipimiz oddiy zanjirlardan iborat. Krючок yordamida
o'zlaring uchun kerakli uzunlikda oddiy zanjir to'qib olishlaring mumkin bo'ladi. To'qib olganlaringdan so'ng mana shu joydan, mana shu teshikchalardan o'tkazib olamiz. Mana pinetkamizning iplarini ham o'tkazib oldim. Pinetkamizning ikkinchi poyi ham tayyor bo'ldi. Boshida aytib o'tganimdek, bu pinetkamiz 1 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimizga to'g'ri keladi. Mana qadrli o'quvchilar, bugungi videomiz ham nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' va omon bo'ling.